Assalomu alaykum, muxlislar. Mana Ariqbuloqda пушка, ventilyatsiya, mana hammasidan bor. Mana hamma narsa bor. Bu arzon narxda, birinchi qo'l, xitoylarni o'zlari olib kelib sotadi. Mana глубинный nasoslar, nasosni turlari bor. Mana bu uyga qo'yiladigan konditsionerlar, yoqda shamol haydaydigan домашний karcherlar ham bor. Mana uyga ishlatadigan. Затвор есть такой. Задвижка, затвор, затвор. Nasoslarni turi bilan bor. 이 환자 상술라. Полный nasos. Mana bular mana dalalarga, dehqonchilikka, mana fermerlarga gektar gektar yerlariga bo'ladigan nasoslar. Mana shu turi bilan bor. Hamma nasoslarimiz ham bor, arzon narxda kelishtirilib qilinib beriladi. Kelingizlar, mana Ariq Buloq. Mana глубинный nasosni turi bor. Mana bu Xitoy Xidzon. Hi. Rude. Zo'r. Rude. Okey. Mana dalalarga ishlatiladigan shlankalar ham bor. Tomchi sug'orish shlankalari ham bor. Mana dvigatellar hammasidan bor. Qishga ishlatiladigan pechkalarimiz ham bor. Mana drabilka, mana shunaqa narsalarimiz bor. Suv nasos, mana bu fermerlar ishlatadigan katta katta nasoslar. Agar kerak bo'lsa, to'g'ri Ariqbuloqqa kelaverasizlar. Ariqbuloq, mana bunaqa nasoslar ham bor. Hammasidan bor. Mana katta dvigatellar ham bor kerak bo'lsa. Mana bu taraf erkin postga qarab yurishdi. Mana erkin post bu tarafda. Erkin postdan chiqib kelaversangiz, mana Ariqbuloq bor. Mana Ariqbuloq. Mana kelsangiz Giralife. Mana shu bizning magazin. Kelib bemalol kelaversalaringiz bo'ladi. Ariqbuloqda Giralife. Bemalol kelib, misol kelaversalaringiz bo'ladi.